2007'ci demek sentyabra 2007 yıl Denov'ge tekişle haberle. Yo. Ha bu. Amur Temur. Aha, Denov Amur Temur'da. Aval demek maşina kılıp pol kılıp su koyup olasılardı. Şunu ne? Tekişle aha. Aha. Kim namiga urup kim usiga qog'oz qo'yiladi. Qog'oz abishni qog'oz mı? Shu pillada ishlatiladigan qog'oz. Ha, kim necha kun bo'lgan sepilganiga mashina? 7 kun bo'ldi. 28-da sepildi. 28-da, bir hafta. Avgust 7 kun, 6-7 kun. Bir hafta ruj chiqdi, o'sha qog'ozini olasizlar-a? Chiqqan qog'ozlar. Shu. Super. Hozir yana davom ko'ramiz. Suvni ko'tarar ekanda. Endi shu pol qilib qilinganda. Qarqirg'onlik tomonlarda bu naqshni ko'tarmaydi o'zi. Yuvib ketadi-ku. Pol qilib sug'oriladi. Bu ish narsa qilmaydimi? Tovob pishkincha bo'lguncha muammo yo'q, ha? Piyoz o'lmaydi. Sug'orilish shunaqa bo'lyapti. Azizlar, mana sug'orilish, polda sug'orilish qanaqa bo'lardi, mana hozir shuni ko'ryapmiz. Demak, o'sha suvga talab bo'lib yerlar yorilgandan keyin, ya'ni mana shunaqa ahvolga kelgandan keyin suvi tepani ochib yuborlar ekan, mana ko'ryapsizlar, suv o'zi ham sekin yetib kelyapti mana. Suvchilar ham shu yerda kam. Tushunarli, yana dalchi ko'ramiz hozir. Deyarli ko'mpityapti. Piyozi aytadi. Hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q deb ta'kidlab turishdi o'zlari. Demak, sug'organdan keyin mana shunaqa to'g'irlab olasizlarmi tekislab? O'sha bir xil urvingda bo'lish uchun. Keyin suvi qochiriladi, nami suv ketgandan keyin namiga urug' sepiladi. Shuna bo'ladi. Sepsa bo'ladimi? Tushunarli hozir. Mana shu hozir chiqqanmi mana shu pastdagi? Urug' mana unib chiqqanmi shuni tagida? Yo'q, hali chiqmadi. Endi chiqadi. Endi chiqyapti. Chiqqanda. Endi chiqib boshladi. Ha. Val borda endi 2 kunlik urug' bor. Endi mana shunaqa chiqib kelyapti bu. Tushunarli bu. Ham namni ushlab turadi, ham ana bo'ladigan issiqlarni sal oldini olib turadi, yo'qilsin. O'tdiyammi? Super. Sortlar Aldoba, Sibir, Tinasi o'shunaqa sortlarmi? Tushunarli. Umumiy maydon. Bitta mana shu qog'oz 3 yil ishlaydimi? Hoy, mana shu qog'oz 3 yil ishlashi zo'r-ku bu. Kechpay topqinsin. Super. Ana 3 yilgacha qog'ozni ishlatar ekan muxtorlar. 10 kungacha turar ekan ustida. Shunaqami? 10 kungacha turadi. Bir hafta. Demak bir hafta turadi. Bir hafta turadi qog'ozi. Tushunarli. Tushunarli. Keyin ma'lumot uchun o'rtoqlar, keyin xabarlashamiz.